Har qanday sinovni hamjihatlik bilan yengib o'tishdan saodat topgan, sabot bilan qiyinchiliklarga qarshi turgan matonatli el. Ko'pga kelgan tashvish epidemiyaga esa bu jihatlarni imtihon qilayotgandek go'yo. Zero qadriyatlarimizga xos bo'lgan birdamlik ana shunday chog'da chindan ham har qachongidan muhim. Ehtiyojmand shaxslarga xayriya yordamlarining manzilli yetkazilishida ko'maklashuvchi homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlari ana shu an'analarni yana bir bor yuzaga chiqardi. Asl kuch bu birlikda. Hamjihatlik bilan har qanday qiyinchilikni yengib o'tish mumkinligini amalda namoyon qilayotgan el. Zarur paytda yordamga yuborilgan qo'llar va shu orqali davlat e'tibori, hamkorligini his qilayotganlar. Och bo'lsa taom yemagan muruvvatda oqibatda o'xshashi yo'q. El Toshkent shahridagi homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi bugun birgina shu maskan o'zbekka xos bo'lgan barcha qadrdon qadriyatlarni o'zida jam qilgandek. Markazda oxiri ko'rinmayotgan saxovatpesh insonlar qatnovi, bundan tashqari to'xtovsiz ravishda xonadonlarga saxovat yo'llamalar bilan shoshayotgan mashinalar fikrlarimizga tasdiq. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, birgina bugunning o'zida ushbu maskandan 2,5 mingga yaqin xonadonga o'zlarining ehtiyojlari bo'lgan zaruriy mahsulotlar yetkazib beriladi. Hech bir fuqaro e'tibordan chetda emas. Ezgulik karvonining biri ketib ulgurmay, navbatdagisi yo'lga otlanishga hozirlik ko'rmoqda. Xayriya yordamlarini manzilli yetkazishni maqsad qilgan markazda ana shunday qizg'in ish tartibi hukmron. Murojaatlar mohiyatidan kelib chiqib, yo'llanmalar ro'yxatini qo'shimchalar bilan boyitish borasidagi harakatlar har kuni ehtiyojlar savatidan joy olgan yangi bir mahsulot bilan namoyon bo'ladi. Kol-centrda murojaatlar qabul qilingandan keyin keyingi analitik guruhimiz bor. Har bitta 11 tumandan mutaxassislarimiz o'tirib, ular mahallalar bilan kelishilgan holda ro'yxatlar shakllantiriladi va bu ro'yxatlar mana ko'ryapsiz, bu yerda 11 tumanimizda har bitta alohida stoykamiz bor. Bu yerga ro'yxatlar shakllantirib beriladi. Va shuni asosida, demak, mana oziq-ovqat mahsulotlari asosan yetkaziladi, lekin nafaqat oziq-ovqat mahsulotlari fuqarolarimizdan bugungi kunda yosh bolasi bo'lganlardan kashalarga ehtiyojga murojaatlar bo'lmoqda. Bundan tashqari dori vositalari mana shu bugunga kelib, mana shu 10 kunning ichida 450 dan ortiq fuqaroyimizga 1000ga yaqin preparatlar, dori preparatlarini yetkazib berdik. Keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, bugunga qadar respublika bo'yicha 130 mingga yaqin xonadon homiylik mablag'lari hisobidan tayyorlangan saxovat tortiqlaridan bahramand bo'ldi. Bundan qariyb 65 mingtasi mahalla tizimida shakllantirilgan ro'yxat asosida bo'lsa, qolgan qismi 1197 qisqa raqamlardan kelib tushayotgan murojaatlar yordamida. Asosiy e'tiborimizda kam ta'minlangan oilalar, keksalar, nuroniylar, nogironlari bor oilalarga qaratilgan. Bundan tashqari, bugun mana shu karantin davrida nafaqat kam ta'minlangan oilalar qiyin, balki doimiy bir kunlik mehnat bilan band bo'lgan, bugun hech qayerda ishlamayotgan oilalarga ham, ya'ni vaqtinchalik ehtiyojmand bo'lgan oilalar soni ham juda ko'p, shuning uchun ham ular ham e'tibordan chetda qolayotgani yo'q. Shuningdek, zarurat nuqtai nazaridan, zaruratdan kelib chiqib, tegishli vrach tavsiyalari asosida dori-darmon vositalari ham oilalarga, ehtiyojmandlarga yetkazib berilmoqda. Ana, yana bir murojaat qabul qilindi. Oilada 8 kishisiz, yosh bola bormi oilada? Arizangizni qabul qildik. Navbatdagi ezgu amalning boshlanishi bu. Call centerda faoliyat olib borayotgan har bir ko'ngilli yosh buning mas'uliyati nechog'lik ekanini tushungan holda harakat qiladi. Hozirgi kunda nafaqat xayriya markazlarida, butun O'zbekiston bo'yicha volontyorlarning ishini ko'rsak bo'ladi. Bu bo'lsa, mana shu call centerda ishlayotgan volontyorlarimiz, xayriya bilan shug'ullanayotgan volontyorlarimiz, chunki yaqin bir insoniga, o'sha mahalladoshiga, qo'shnisiga, yoki bo'lmasa g'irt begona bo'lgan insonlarga o'sha oziq-ovqat mahsulotlari bo'ladimi, shaxsiy gigiyena uchun vositalar bo'ladimi, kerak bo'lsa dori vositalarini olib borib topshirayotgan insonlarni juda ko'p eshitib boraman. Volontyorlik bu haqiqiy yaxshi ishlar va sezilarli natija. Biza qo'yganimiz, biza ishonamiz bu ishlar yaxshi ishlaydiga va biza telefon qo'ng'iroq qilib olgan va ulardan o'sha so'rovini qabul qilib, ularga yetkazib berilgan mahsulotlar va odamlarning roziligi bu sezilarli natija hisoblanadi. Mana bizani oldimizga qo'ygan maqsad. Har bitta odam bizdan rozi bo'lsa, ishimizdan xursand bo'ladi. 1197 raqamlari xizmatingizda. Shunchaki iltifot emas, davlatning, hukumatning har qanday holati ham siz bilan ekanligiga ishora bu. E'tiborga munosib bo'ling. Tartib qoidalariga amal qiling va uyda qoling.